Sizni tog'am chaqiryaptilar. Tog'ang? Ham. Kim chaqirdi mani? Xolam. Ne tog'am deding? Xursand bo'lib ketdingmi? Ne xursand bo'larkanman? Bilaman tog'asi qayerda o'tirganini. Menga tuhmat qilganiga 5 kunga qamaladi. Koridorda o'nta kamera turibdi. Ko'rdingmi? O'sha kuni uyga kirganing, tepaga chiqqaning, tepada ham kamera bor, hammasi yozilgan. Nima qilib yozilgan bo'lsa? Sen o'zing Orif uxlayotganda rasmga olgansan. Keyin rasm jo'natgansan. Hammasi kameraga tushgan. O'sha kuni uyga kirgandan keyin uydan 10 ming dollar yo'qolgan. Hichamde. Menga tuhmat qilmang. Yo'q. E. Sen emasmi Orifga tuhmat qilgan? Hozir chiqib arizangni qaytarib olmasang, 10 mingga ham tug'asan. Kamida 10 yilga qamalib ketasan. Tushundingmi? Hozir borasan, arizangni qaytarib olasan. Agar Orif 5 sutka o'tirsa chiqadi, erkak kishi u. Lekin sen erga tegib tug'adigan vaqtingni qamoqda o'tkazmoqchimisan? Agar Orif 1 soatda chiqmasa, kamera yozuvlarini olib borib topshiraman.